Tayyor somor so'rayotganlarga somorni zo'rini topib qo'yganmiz. Somorimiz katta yo'lni bo'yida tashladi. Xo'p, mana yerdan shunday chiqsangiz, o'ng tomonga yursangiz Devoga borasiz. Tashlar devosi. Bu tomon Zarken Kuriga chiqib ketasiz. Katta yo'l, gilamli yo'lni bo'yidan somor so'raganlarga Baraka choyxonasi sotuvda. Общий 7 sotikdan oshiq. Narxini sizlarga 168 ming qo'yapmiz. Arendatorlar bor ekan. 11 ta 12 ta xonasi bor, xonalari chiroyli, konditsionerlar qo'yib qo'yilgan. Hozirgi kunda ishlab turgan somor desa ham bo'ladi. Tayyor katta yo'lni bo'yidan somor so'raganlar jo'natamiz. Narxi 168 ming. Batni keyinchalik to'yxona qilib yuborsangiz ham bo'ladi. Mana yerda навес bilan shunday yopsangiz, chiroyli летний to'yxona bo'ladi. Burchakkaga ishlab berasiz, stol stul qilsangiz ancha zo'r narsa. Xullas, zo'r joy qilib qo'ysa bo'ladi. Либо qishda somor qilib qo'ysangiz, yozgi kunida to'yxona qilsa ham bo'ladi. Juda ham katta zo'r shanslar bor bu yerda yurg'izaman degan odamga. Hamma yo'g'i tayyor. O'choqlari, o'choq qozoni ichida, xonalari tayyor. Тем более klienti ham bor. Yaxshi повар ni olib kelsangiz, xudo xohlasa yurg'izib yuboradi. Narxi 168 ming, 7 sotikdan oshiq, past raqamlar egalari telefon qilib baraka qilib yuboramiz.